Shu trendni qaytaring. Xo'p, bo'ladi. Qani ko'raylikchi. Bu bola chichib qo'ymaganmi? Nima asli, u nima asli? Mana bunday qilib, chollarga o'xshab sal chiqarar ekansiz, bunday qilib. Ha. Ha. Da oyog'ingizni, qo'lingizni bunday qilar ekansiz. Ket. Bir, ikki, uch. Do'stlar, hozircha bizda o'xshamayapti. Mana oyog'iga qarang, oyog'i mana. Bittasi bu yoqqa ketganda, bittasi bu yoqqa ketyapti. Voy, o'xshayapti. Bizda bu qilgan burgan raqsiga o'xshayapti. Endi biz raqsimizni qaytaraylik.